Bu Ozodlik radiosi, Pragadan gapiramiz. Mikrofon oldida men Mehribon. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Qo'qonda kollejning bir necha xodimi o'quvchi qizlarni zo'rlashda gumonlanmoqda. Paxta terishga chiqarilgan jurnalistni yuk mashinasi urib ketdi. Namanganda kabobdan zaharlanib 2 kishi o'ldi, 6 kishi reanimatsiyada, o'nlab odam kasalxonada. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Xabarlar bilan studiyada Nargiza Abdullayeva. Assalomu alaykum. 23 oktyabr kuni Samarqand shahri Sartepa massivida 21 nafar fuqaro hot-dogdan zaharlanish gumoni bilan shoshilinch tibbiy yordam xizmatiga murojaat qildi. Bu haqda Samarqand shahar sog'liqni saqlash boshqarmasiga tayanib, mahalliy nashrlar xabar qildi. Tibbiy ko'rikdan so'ng bemorlardan 7 nafari o'ta og'ir ahvolda viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan. Ushbu shifoxona bosh vrachi Allabergan Bajonovning so'zlariga ko'ra, bemorlar ovqat toksika infeksiyasi bilan og'rigan. Aniqlanishicha, bemorlarning barchasi Sartepa dehqon bozoriga yaqin ovqatlanish shoxobchasida hot-dog iste'mol qilgan. Joriy yilning 9 oyida O'zbekiston bo'ylab aholining toza ichimlik suvidan qarzi 321 milliard so'mni tashkil etdi. Toshkent shahri bo'yicha bu ko'rsatkich 27 milliard so'mdir. Bu haqda uy-joy va kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining iqtisodchisi mutaxassis Bekzod Shoimovga tayanib mahalliy nashrlar xabar qildi. Bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qaror bilan 0+, 7+, 12+, 16+, 18+ toifalardagi axborot mahsulotlari qanday talablarga javob berishi kerakligi belgilab qo'yildi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga kiritilgan tuzatishlarga ko'ra, hayoti yoki sog'lig'i uchun xavfli holatda bo'lgan shaxsga tibbiy tashkilotlarda shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatishi kerak bo'lgan shaxs tomonidan shunday yordam ko'rsatishni asossiz ravishda rad etsa, eng kam ish haqining 3 barobaridan 5 barobarigacha, mansabdor shaxslar esa eng kam ish haqining 5 barobaridan 10 barobarigacha miqdorda jarimaga tortiladi. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Amerika Qo'shma Shtatlarining o'rta va qisqa masofaga uchuvchi raketalarni yo'q qilish to'g'risida Rossiya bilan tuzilgan shartnomadan chiqishni qo'lladi. Stoltenberg bu masalada mas'uliyatni Moskva zimmasiga yukladi. NATO bosh kotibi so'zlariga ko'ra, Washington shartnoma talablariga to'la rioya qilmoqda, biroq Rossiya buzar ekan, u samarasizdir. Stoltenbergning aytishicha, Moskvaning harakatlariga qaramay, NATO o'zining Yevropadagi yadroviy arsenalini ko'paytirmoqchi emas. 20 oktyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Tramp Amerika Qo'shma Shtatlari sovuq urush davrida Rossiya bilan imzolangan muhim yadroviy kelishuvdan chiqishini e'lon qilgan edi. Shartnoma 1987-yilda imzolangan. Vladimir Putinning Donald Tramp bilan uchrashuvi 11 noyabr kuni Parijda bo'lib o'tadi. Bu boradagi kelishuvga 23 oktyabr kuni Moskvada Rossiya prezidenti bilan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jon Bolton o'rtasidagi uchrashuvda erishildi. Joltonga ko'ra, uchrashuv imkoni bor va bu uchrashuv Birinchi jahon urushi tugaganining 100 yilligiga bayram qilinadigan shu yilning 11 noyabrida bo'lib o'tadi, deya xabar berdi Interfax. Bolton Rossiya prezidenti bilan bo'lib o'tgan uchrashuv dan so'ng Interfax'ning markaziy idorasida matbuot anjumani o'tkazdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining o'rta va olis masofalarga uchadigan raketalar to'g'risidagi shartnomadan chiqish tinchlik uchun tahdid borasida Rossiya xavotirlari to'g'risidagi savolga javob berdi. Bolton bu kabi xavf Rossiyaning Yevropa hududlaridagi raketalardan kelishini aytdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Saudiya Arabistoni jurnalisti Jamal Xashoggini o'ldirishini kim buyurganini ochiqlashi shart va aybdorlar Istanbulda sudlanishi zarur, deya bayonot berdi. Erdo'g'onning aytishicha, Saudiya Arabistoni rasmiylarining Xashoggi konsullik binosi ichida yuzaga kelgan mushtlashuv oqibatida bexosdan halok bo'lgani haqidagi iddaolarga ishonib bo'lmaydi. Prezidentga ko'ra, Saudiya Arabistoni rasmiylari uni o'ldirishni bir necha kun davomida rejalashtirgan. Xashoggi 2 oktyabr kuni Istanbuldagi Saudiya konsulligi binosiga kirish ortidan g'oyib bo'lganida. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb-sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Kriminal. Farg'ona viloyati huquq tartibot idoralari Qo'qon shahridagi maxsus yengil sanoat kasb-hunar kollejida o'quvchi qizlar jinsiy zo'rlangani yuzasidan tergov boshlagan tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Ozodlikka Farg'onadagi bir necha manbadan kelgan bu xabarni viloyat huquq tartibot organlari tasdiqladi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu haqda O'zbekiston Bosh prokuraturasi ma'lum qildi. Qo'qon shahar militsiyasining ozodlik suhbatlashgan xodimiga ko'ra, tergov doirasida kollej rahbari qo'lga olingan. Kollej qorovuli, direktorning 2 muavini, bosh hisobchi va 5 tarbiyachi 3 kun hibsda ushlab turilgach, qo'yib yuborilgan. Tekshiruvlar chog'ida kollejda o'lik jonlar, poraxo'rlikka oid faktlar ham o'rtaga chiqqan. Kollej rahbari o'z tanishlari va qarindoshlarini ishga olish orqali davlat mulki va davlat hisobidan ajratilgan millionlab so'm pulni talon-toroj qilganlikda ham gumonlanmoqda. Farg'ona viloyat Qo'qon shahar maxsus yengil sanoat kasb-hunar kollejining ismi sir qolishini so'ragan xodimiga ko'ra, salomatligida nuqsoni bor o'quvchilar o'qiydigan mazkur kollejda shu yilning 24 sentyabr kuni shahar prokuraturasi tomonidan anonim so'rov o'tkazilgan. So'rov natijalariga ko'ra, o'qituvchi va kollej xodimlari so'roqqa chaqirtirilgan. Bunday so'rovning o'tkazilishiga kollejda o'qiydigan 16 yoshli qizning homilador bo'lib qolishi sabab bo'ldi. So'roq jarayonida boshqa qizlar ham jinsiy zo'rlash holatlarini yozib berishdi, dedi ozodlik suhbatlashgan kollej xodimi. So'rov ortidan shahar prokuraturasi shu yilning 15-20 oktyabr kunlari kollejning moliyaviy, tashkiliy va tarbiyaviy holati bo'yicha taftish o'tkazgan. Kollej direktori talon-torojlik va mansab vakolatini suiiste'mol qilish, uning haydovchisi va kollej qorovuli yoshlar yetakchisi va ruhshunosi jinsiy zo'ravonlikda ayblanib hibsga olingan. Gumonlanuvchilarning aksari tergov davrida garov evaziga ozod qilingan, kollej direktori esa qamoqda qolmoqda, deya bildirdi kollej xodimi. Farg'ona viloyat huquq tartibot organlarida ishlovchi mulozimning ozodlikka erishishi gumonlanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining nomusga tegish, jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirish, 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz, buzuq harakatlar qilish, mansab vakolatini suiiste'mol qilish va pora olish kabi moddalar bo'yicha jinoyat ishlari ochilgan. Ozodlik muxbiri jinsiy zo'ravonlikda gumonlanayotganlardan biri bilan suhbatlashga muvaffaq bo'ldi. Ismi sir qolishini so'ragan gumonlanuvchi iddosicha, tergov davomida ular qiynoqqa solingan. Ozodlik O'zbekiston bilim maskanlarida jinsiy zo'ravonliklar haqida ilgari ham xabar bergan. O'tgan yili Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi 1-chi mehribonlik uyida tarbiyalanuvchilar zo'rlangani bilan bog'liq iddaolar yuzasidan jinoyat ishi ochilgandi. Mehribonlik uyining o'nlab xodimi O'zbekiston Jinoyat kodeksining 119 moddasi 4 qismi va boshqa moddalar bilan uzil kesil 15-16 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. O'zbekiston paxta mavsumi. Paxta terishga chiqarilgan jurnalistni yuk mashinasi urib ketdi. Abdulla Iskandar lavhasi. Andijon viloyat Qo'rg'ontepa tumanida paxta terimida yurgan paytda mashina urib yuborgan 24 yashar jurnalist Saidjahon Xoldorovning ahvoli o'ta og'ir, u kasalxonaning jonlantirish bo'limida qolmoqda. Ozodlik savollariga ismi sir qolish sharti bilan javob bergan vrachning aytishicha, Saidjahon Xoldorov kasalxonaga 20-oktyabr kuni og'ir ahvolda paxta dalasidan olib kelingan. Ozodlik suhbatlashgan mahalliy huquq-tartibot organi vakiliga ko'ra, Andijonnoma gazetasi xodimi Saidjahon Xoldorovni u paxta terimidan qaytayotganida yuk mashinasi urib ketgan. Xoldorovni 20-oktyabr kuni soat 18:00 paxta dalasiga yondosh yo'lda harakatlanayotgan zil rusumli yuk mashinasi urib yuborgan. Xoldorov og'ir ahvolda kasalxonaga jo'natilgan. Haydovchiga nisbatan yo'l transport hodisasiga aybdorlik yuzasidan tergov surishtiruv ishlari boshlangan. Haydovchiga tilxat ehtiyot chorasi qo'llanilgan, dedi huquq tartibot organi vakili.
Mashina urib ketgan Xoldorov Andijon noma, Andijanskiy pravda gazeti redaksiyasi kompyuter bo'limida operator bo'lib ishlagan. U Andijon noma, Andijanskiy pravda gazetalari bosh muharriri Saidahmad Shukurovning o'g'lidir. Andijanskiy pravda gazetasining ozodlik suhbatlashgan va ismi sir qolishini so'ragan jurnalistlardan birining aytishicha, redaksiya xodimlaridan 15 kishi joriy yil sentyabrdan beri Qo'rg'ontepa tumanida doimiy paxta terimida qatnashmoqda. Andijon noma va Andijanskiy pravda gazetalari viloyat hokimligi organi hisoblanadi. Gazetaning oktyabr oyidagi sonlarida paxta yig'ib terib olish targ'ib qilingan maqolalar o'rin olgan. Ozodlik Andijon viloyatida paxta terimiga qishloq xo'jaligi aloqasi yo'q aholining jalb qilingani haqida qator maqolalar e'lon qilgan. Ulardan birida viloyatning Bo'z tumanida paxta terayotgan 56 yashar hasharchi Orifjon Soliyev 15 oktyabr kuni yurak xurujidan o'lib qolgani xabar qilingan. Bo'zdagi ushbu voqeadan 5 kun avval Bo'ka tumanida paxta terayotgan 61 yashar Yo'ldosh Ashurov ham yurak xurujidan o'lgan edi. O'zbekistonda har yili paxta terimi mavsumida halokatli hodisa va voqealar qayd etiladi. 4 kun avval Jizzax viloyatining Sharof Rashid tumanida terimchilarni paxta dalasiga tashiyotgan Isuzu rusumli avtobus halokatga uchrashi oqibatida 19 odam jarohatlangan edi. 29 sentyabrda esa Samarqand viloyat Ishtixon tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida paxta terimiga ketayotgan 3 ayol halok bo'ldi. Oradan 1 kun o'tib hodisada tan jarohati olgan 4-chi ayol Ishtixon tuman markaz shifoxonasida vafot etdi. Shu yilning 18 sentyabr kuni Buxoro Qorovul bozor yo'lining Togon tumani hududidan o'tuvchi qismida avtobusda gaz baloni portlashi oqibatida paxtaga borayotgan 5 kishi halok bo'lgan va yana 21 kishi turli darajada jarohat olgan edi. O'zbekiston salomatlik. Namangan viloyati Chust tumanida 21 oktyabr kuni ovqatdan zaharlangan 10 odam tez yordamga murojaat qildi. Voqea guvohlarining aytishlaricha, bu odamlar bozor atrofidagi oshxonalardan birida pishirilgan kabobdan zaharlangan. O'tgan 2 kun davomida zaharlanganlardan 2 kishi vafot etgan, yana 6 kishi tez yordam kasalxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Shifokorlardan biri zaharlanganlar kuydirgi, ya'ni Sibirskaya yazva kasalligining antropozonoz turi bilan kasallangani taxmin qilinayotganini aytdi. Tuman sanitar epidemiologiya nazorat markazi bosh vrachi zaharlanganlar kuydirgi yuqtirganini inkor qilar ekan, bu kasallik oddiy ichak infeksiyasi dedi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Chust tumani markazida yashaydigan ismi sir qolishini so'ragan chustliklardan birining ozodlikka aytishicha, yakshanba kuni bozor yaqinidagi oshxonalardan birida ovqatlangan odamlardan qariyb 30 kishi o'sha kuni kasalxonaga tushgan. Bozorning oldida tunnel qasabxonalar bor, o'sha yerda oshxona ham bor. Aytishlaricha, o'sha yerdan shashlik yegan odamlar barchasi zaharlangan. Yakshanba kuni tez yordam kasalga to'lib ketgan. Odamlarning gapiga qaraganda 9 kishi o'lgan, 10 odamlar kasalxonada yotibdi. O'sha kundan buyon bozor atrofidagi bu oshxonalarning hammasi yopib tashlangan, tekshir bo'lib yotibdi, dedi shusliklardan biri. Bu mavzuda jamoatchilikka gapirish vakolati yo'qligi uchun o'z shaxsi sir qolishini so'ragan Chust tumani kasalxonasining shifokorlaridan biri ovqatdan zaharlanganlardan 2 kishi vafot etganini tasdiqladi. Odamlar 10 kishi, 15 kishi o'libdi deb juda vahima qilib yuborishdi. Men sizga aniq aytaman, hozir 2 kishi ovqatdan zaharlanishdan vafot etdi. 6 kishi tez yordamning reanimatsiya bo'limida og'ir ahvolda qolmoqda. Boshqa yengilroq bemorlar, qariyb 30 kishi yuqumli kasalliklar kasalxonasiga yotqizilgan, deydi shifokor. Uning aytishicha, viloyat va Toshkentdan mutaxassislar chaqirtirilgan. Albatta, buni oshkor qilmaslik haqida bizga aytilgan, lekin oyni etak bilan yopib bo'lmaydi. Bu yuqumli kasallik antropozonoz kasalligi bilan og'rigan molning go'shtidan o'tgan bo'lishi taxmin qilinmoqda. Bu kasallik xalqimizda kuydirgi sibirskiy yazva deb ataladigan kasallikning ichak infeksiyasi formasi. Hozir kasallardan analiz olinib, laboratoriyaga tekshirishga yuborilgan. Viloyatdan, Toshkentdan barcha mutaxassislar shu yerda, deydi vrach. Chust tumani sanitariya epidemiologiya nazorati markazi bosh vrachi Zayliddin Anorqulov haqiqatan ham viloyatda mutaxassislar jalb etilganini tasdiqlar ekan, bu kasallikning antropozonoz ekanligini inkor qildi. Iyerisinoz degan kasallik bor, iyerisinoz. Oshqozon ichak zararlanishi hamda intoksikatsiya belgilaridan kechadigan yuqumli kasallik bor. Ichak iyerisinozi deydi. Shu sibirskiy yazva ham bir turi ekan, antropozonoz ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. Sibirskiy yazva. Vabshe boshqa narsa, bu boshqa narsa. Bu oddiy mikrob bor, ya. Yo, odamlar o'lgan-ku axi, masalan, odamlar 2 o'lim holati qayd etilgan-ku. Voy, boshqa narsa-da bu. Bu sibirk emas bu. Yoshi go'shtdan zaharlanishmi? Yakshanba kuni shu oshxonada go'sht, hozir endi hamma shashlixonalarni bekitdi. Mana go'shtlarni tekshirtirdik. Bir nechta go'shtlarni qasinga birortasida bunaqa aniqlanmadi, deydi bosh vrach Zayliddin Anorqulov. Bosh vrach bu kasallikdan 2 kishining vafot etganini inkor qilmadi.
ozodlikni tinglayapsiz. Dasturimiz davomida o'zbek sudi pop yulduz Arashni javobgar deb topdi. U Toshkentga kelsa darhol qamaladi. Albatta, O'zbekiston sudini qarorini hurmat qilib ijrosini bajarishini xohlayman. O'sha bosh prokuraturaga murojaat qildik. Hokimlik yuristi tunda tadbirkor uyiga bostirib kirdi. O'zbek migrantlari Tula ko'chalaridan asirlardek olib o'tildi. Turkiya prezidenti Saudiya jurnalistni o'ldirishni kim buyurganini ochiqlashi kerakligini ta'kidladi. Tafsilotlar uchun to'qinlarimizda qoling. O'zbekiston madaniyat. O'zbek sudi pop yulduz Arashni javobgar deb topdi. U Toshkentga kelsa darhol qamaladi. Abdulla Iskandar lavhasi. O'zbekistondagi Nigora Media Group rahbari Nigora Soyim asli eronlik xonanda pop yulduz Arashni sudda yutib chiqqani, ammo hanuz hukm ijro qilinmaganligini ozodlikka aytdi. Uni ham birdaniga yutganimiz yo'q. Qayta-qayta sud bo'ldi, qayta-qayta ularni chaqiruv qilishdi, kutishdi. Kim kelmadi? Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudining joriy yil 12-iyundagi hukmiga ko'ra, qo'shiqchi Arashni tamsil qiladigan shirkat O'zbekistondagi Nigora Media Group shirkati bilan tuzgan shartnomani bajarmagani uchun 24.485 AQSh dollari va 7.200.000 so'm miqdordagi zararini qoplashi lozim. Nigora Soyimga ko'ra, u Arashning Toshkentdagi konsertga kelmagani bo'yicha 50.000 dollarga yaqin zarar ko'rgan. Konsertga kelmadi, talablarini bajarmadi, shartnoma talablarini bajargani yo'q. Bizi tomonlama shartnoma talablari hammasi bajarilgan edi. Vizalarigacha olib, aviabiletlarigacha oldik. Aviabiletlarimiz ham kuyib ketdi, chunki kelmadi u. Konsert bekor bo'ldi. Mingga yaqin chipta pulini tomoshabinlarga qaytarib berdim. Asnoda 50.000 dollarga yaqin zarar ko'rdim. Bu zararni undirish uchun Arashni sudga berdim. 2014-yildan to bugungacha sudning 11-ta majlisi bo'ldi. Oliy suddan ham izoh oldik. Sud hukmini tarjima qilib Arashga jo'natdik, ammo u hukmni ignor qildi, dedi O'zbekistondagi Nigora Media Group rahbari. Albatta, O'zbekiston sudini qarorini hurmat qilib, ijrosini bajarishini xohlayman. Nigora Soyimning yana aytishicha, joriy yil 24-sentabr kuni sud hukmini ijro qilish uchun yordam so'rab O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga murojaat qilgan. Ular hujjatlarini Germaniyadagi O'zbekiston elchixonasiga jo'natishdi, deydi Nigora Soyim. Arashni topolmaymiz. Umuman aloqaga chiqayotgani yo'q. O'sha agenti ham umuman yo'qolib qolgan. Bizani shu cho'rniligi tiqqani bo'yicha hali ham yo'q. Bizlarga o'sha tutganimiz bo'yicha sudtagi 24.697 dollarimizni ularni bankiga arestga qo'yishimiz kerak ekan, lekin bizni to'g'rimi-to'g'ri qo'yish imkoniyatiga ega emas ekanmiz. Ikkita davlatni o'zaro bitimi bo'lmaganligi uchun hozir o'sha bosh prokuraturaga murojaat qildik, ombudsmanga murojaat qildik, yana o'sha nalukka hamma imkon bor darajada qayerga murojaat qilishimiz mumkin bo'lsa murojaat qildik. Oxir oqibat Oliy suddan o'sha faqat MIT orqali degan xatiga ilova qilib yana MITga olib borib berdik. MIT hozirgi kunda Germaniya davlatiga, Germaniya posolstvasiga jo'natganini aytishdi. Ammo O'zbekistonning Germaniyadagi elchixonasi xodimi Azim Ozodovning ozodlikka aytishicha, bu hujjat hali elchixonaga kelib tushmagan. Elchixona sud ijrosini amalga oshirish bilan bevosita shug'ullanmaydi. Biz faqat kerakli idoraga so'rov bilan murojaat qilishimiz mumkin, dedi elchixona xodimi. O'zbekiston kadrlar siyosati. O'zbekistonda Janubiy Koreyaning Gachon universiteti bilan hamkorlikda ilk tibbiy xususiy oliygoh Akva universiteti ochilish kutilmoqda. Bu o'quv yurti muassasi keyingi yillarda, ayniqsa Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan so'ng, biznes va siyosiy doiralarda tanilgan shaxs, ya'ni Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga tegishli Akva shirkatidir. Tafsilotlar bilan Mehribon. Ilk xususiy Akva tibbiy universiteti ochilishi borasidagi prezident qarori muhokamasi 25 oktyabr kuni yakunlanadi. Normativ hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylashgan prezidentning yangi oliygoh ochish borasidagi qaroriga hozircha birorta ham taklif bildirilmagan. Biroq tibbiy oliygoh ochish tashabbuskori bo'lgan Akva shirkatidan olingan ma'lumotga ko'ra, shirkatga qarashli Akva Medline firmasi Janubiy Koreyaning Gachon universiteti bilan hamkorlikni yil boshidayoq boshlab yuborgan. Gachon universitetining Gilhos
kotibi vitse-prezidenti Myun Hi Chung may oyida tibbiyot markazimizga kelib, universitet ochish borasidagi loyihalarimiz bilan tanishib ketgan. Biz ular bilan o'zaro hamkorlik borasida shartnoma imzolaganmiz. Hozir universitet ochish bo'yicha loyihamiz Koreyadan tasdiqdan o'tishini kutyapmiz, dedi Akfa Medline xodimi ismini ochiqlamaslik sharti bilan. Unga ko'ra, hali yangi universitet qayerda joylashishi ma'lum emas. Hali joy tayyor emas, qayerda bo'lishi noma'lum, qidiryapmiz, dedi ozodlik bog'langan Akfa Medline xodimi. Universitetda o'quv jarayoni kunduzgi ta'lim shaklida to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi va 6 yil davom etadi. Ayni paytda to'lov kontrakt narxi ma'lum emas. Hozircha kontrakt puli aniq emas. Koreyadan tasdiq javobi kelish bilan Akfa Medline saytida e'lon qilamiz. Hozircha universitetning sayti yo'q. Yanvar oyigacha javob kelishini kutyapmiz, dedi Akfa Medline xodimi. Yangi oliygohga 2019-2020 o'quv yilida ilk talabalar qabul qilinishi va'da qilinmoqda. Akfa Medline Akfa shirkatlar guruhi tomonidan tashkil etilgan xususiy ko'p profilli tibbiy markazdir. O'zbekiston alyuminiy va plastik ishq oynalar bozoridagi asosiy o'yinchi hisoblangan Akfa shirkatlar guruhining egasi Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev hisoblanadi. 43 yashar Jahongir Ortiqxo'jayev hokimlikka tayinlangunga qadar Toshkent City davlat unitar korxonasi direktori va ayni paytda Artel Engineering mas'uliyati cheklangan jamiyati direktori bo'lib ishlagan. Jahongir Ortiqxo'jayev biznesiga uzoq yillar marhum prezidentning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova homiylik qilib kelgan haqidagi iddaolar mavjud. Ortiqxo'jayevlar biznesi Karimov davrida avvaliga gullab, so'ngra jiddiy bosimlarga uchragan payt ham aynan Gulnora Karimovaga nisbatan munosabatning o'zgara boshlagani bilan bir vaqtga to'g'ri kelgani kuzatiladi. O'sha paytda Ortiqxo'jayevning o'zi, otasi va aka-ukalariga ta'ziqlar bo'lgan aytiladi. Bu ta'ziqlar haqida Gulnora Karimova 2013 yil 15 mart kuni e'lon qilingan blogida yozgandi. Ortiqxo'jayev joriy yil 23 aprel kuni Toshkentda Ashxobod bog'ining ochilishi payti Mirziyoyevning nazariga tushgani aytiladi. Bog' qurilishiga boshqosh bo'lgan Ortiqxo'jayev o'sha kuni Mirziyoyev bilan Berdimuhammedovga hamrohlik qilgandi. Oradan 3 kun o'tib Ortiqxo'jayev poytaxtga hokim etib tayinlandi. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Rossiyaning Tula shahrida Rosgvardiya va politsiya olib borgan reydlar natijasida asosan o'zbekistonlik va tojikistonlik bo'lgan 300 dan ziyod muhojir ushlandi. Maxsus amaliyot davomida migrantlarni harbiy asirlar kabi konvoy qilinayotgani aks etgan fotosuratlar va video jamoatchilik g'azabi va e'tirozlarini uyg'otdi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Midbek 2018 yilning 20 oktyabridan Tula shahrining Xlebniy maydonidagi bozor va uning atrofidagi ko'chalarda ommaviy tekshiruvlar va ablavalar o'tkazildi. Soat ertalabki 10:00 boshlangan va noqonuniy mehnat muhojirlarini aniqlashga qaratilgan aytilgan amaliyotda mahalliy politsiya, Rosgvardiya, FSB, OMON va SOBR tezkor guruhlari ishtirok etdi. Bozor hududi va yon atrofdagi ko'chalardan ushlangan 300 ga yaqin shaxs ko'zdan kechirilib, avtobuslarda tuman politsiya bo'limiga olib borildi. Maxsus amaliyotlar o'tkazilganini tasdiqlagan Tula viloyati ichki ishlar boshqarmasida reyddan ko'zlangan maqsad Rossiya hududida noqonuniy yashab kelayotgan yoki boshqa migratsiya qoidalarini buzayotgan xorijlik shaxslarni aniqlash ekanini ozodlikka bildirishdi. Biroq jamoatchilik e'tiborini Tulskiy novosti axborot agentligi saytida chop etilgan fotosuratlar o'ziga jalb qildi. Unda Tula bozori atrofida ushlangan 200 ga yaqin qo'llari bir-birining yelkasiga qo'yilgan mehnat migranti, jumladan ayollarning maskadagi politsiyachilar konvoy qilayotganini ko'rish mumkin. Orqama-ketin bir qatorga terilgan muhojirlar mahalliy grajdanlar ko'z oldida jinoyatchilar kabi olib ketilayotgani ko'pni ko'rgan huquq himoyachilar va oddiy grajdanlarni hayratga soldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tulalik huquq muhofazachilar reydlarini fashistlar va natsistlar xatti-harakatlariga qiyoslashdi. Tuladagi politsiya zachistkasini kuzatib borgan migrantlar himoyachisi Karimjon Yorov shahar ko'chalarida faqat ko'rinishi slavyan bo'lmaganlar ushlanganini aytadi. Tuli происходило массовое задержание мигрантов якобы незаконно там вот по поводу того, что Tuladagi ommaviy ushlashlar go'yoki allaqanday rasmiy reyd asosida olib borilgan. Politsiya migrantlarni faqat bozorda ushlagani to'g'risida ma'lumot yolg'on. Tekshiruvlar butun shahar bo'ylab o'tkazildi. Tashqi ko'rinishi osiyolik bo'lsa bas. Ularning asosiy qismi O'zbekiston grajdanlari edi, dedi Karimjon Yorov. Huquqfoli bunday reydlar va konvoylar politsiyaning jo'shqin faoliyatini namoyish qilish uchungina kerak, dedi.
Такое было несколько лет назад в Москве, была точно такая же ситуация. Bunday vaziyat bir necha yil oldin Moskvada avj olgandi. Odamlarni xuddi shunday qurilish va bozorlardan qo'llarini yelkalariga qo'ydirib Moskva bo'ylab ko'z-ko'z qilishardi. Mahalliylar 1943-yilda fashistlarni shunday olib yurishganini yodga olishdi. Farqi shundaki, fashistlar qo'llarini yelkalariga qo'ymasdan erkin borishgan, dedi Karimjon Yorov. Tula politsiya rasmiy xabariga ko'ra, olib borilgan reydlar natijasida ushlanganlardan 35 nafar migratsiya qonunchiligini buzgani uchun ularga nisbatan 49 ta ma'muriy protokol tuzildi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Saudiya Arabistoni jurnalist Jamal Xashoggini o'ldirishni kim buyurganini ochiqlash shart va aybdorlar Istanbulda sudlanishi zarur deya bayonot berdi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Erdoğanning aytishicha Saudiya Arabistoni rasmiylarining Kashagi konsullik binosi ichida yuzaga kelgan mushtlashuv oqibatida bexosdan halok bo'lgani haqidagi iddaolariga ishonib bo'lmaydi. Prezidentga ko'ra, Saudiya Arabistoni rasmiylari uni o'ldirishni bir necha kun davomida rejalashtirgan. Ayrim tahlilchilar Turkiya Erdo'g'onning tanqidlariga qaramasdan mamlakatga investitsiya yotqizib kelgan Saudiya Arabistoni bilan butunlay teskari bo'lishni istamasligini aytmoqda. Washington Post gazetasiga maqolalar yozgan Xashoggi 2 oktyabr kuni Istanbuldagi Saudiya konsulligi binosiga kirish ortidan g'oyib bo'lgandi. Turkiya parlamentining yetakchi partiyasi oldida so'zlagan Erdoğan qotillik so'zini 15 marta ishlatdi. Ülke olarak cinayetin üstünün örtülmesine emri verenden uygulayana kadar tüm sorumluların adaletten kaçırılmasına müsaade etmemekte kararlıyız. Erdoğan G'arb davlatlari yetakchilarining Saudiya Arabistonini Xashoggining o'ldirilishi bo'yicha to'liq javobgarlikka tortish chaqiriqlarini takrorladi. Bu kabi hodisa uchun bir guruh xavfsizlik hamda razvedka xizmati a'zolarini ayblash bizni va xalqaro hamjamiyatni qoniqtirmaydi, dedi prezident. Avvalroq Turkiya tashqi ishlar vaziri Anqara jurnalist o'limi bo'yicha har qanday xalqaro yoki BMT tergovi bilan hamkorlik qilishini bildirgan edi. Istanbuldagi Altınbaş universiteti xodimi, xalqaro aloqalar tahlilchisi Ahmet Qasimxon Turkiya arqonni uzun tashlayapti. Menimcha, bugungi nutqi eskalatsiya strategiyasining bir bo'lagidir. Turkiya rasmiylari aftidan bu ishni ko'p qirrali masalaga aylantirishga bel bog'lagan. Sababi ular Saudiya Arabistoni bilan bu masala bo'yicha yolg'iz qolishni istamaydilar, dedi. Bayrutdagi Carnegie Yaqin Sharq markazi direktori Maha Yahyo Saudiya Arabistoni endilikda Turkiya hamkori bo'lmish Qatar boykotini to'xtatishga majbur bo'lishi mumkinligini taxmin qildi. Erdoğan mazkur insident yordamida Turkiya uchun iloji boricha ko'proq foyda va chekinish qo'lga kiritish uchun kurashadi, dedi u. Erdoğan qotillik bo'yicha tergov vaqtida so'zlar ekan, Saudiya Arabistoni barcha 18 gumonlanuvchini qo'lga olib, Turkiyaga yuborishi kerakligini ta'kidladi. Saudiya Arabistoni rasmiylari jurnalist o'limi ishchil o'rganib chiqilishini hamda aybdorlar javobgarlikka tortilishini bildirgan. Prezident Erdoğan shaxsida Muhammad bin Salmonni tilga olmadi, ammo qirollikda qabul qilinadigan qarorlar odatda hukmron oila tepasidagilar roziligi bilan amalga oshirilishidan xabardor ekanligini taxmin qilish mumkin. Xonning aytishicha Erdoğan ehtiyotkorlik bilan qadam tashlamoqda. Shaxsida Muhammad ochib borayotgan bosim tufayli iste'foga chiqishi yoki bunga qaramasdan o'z lavozimida qolishi mumkin. Tahlilchining aytishicha, Turkiyaga qarshi siyosat yuritib kelayotgan shaxsida lavozimini topshirsa, Istanbul uchun ancha yaxshi bo'ladi. Saudiya Arabistoni va Turkiya o'rtasidagi aloqalar 2011-yilda Arab bahori boshlangan paytda soviy boshlagan. Turkiya ayrim arab davlatlarida hokimiyat tepasiga kelgan islomchilarni qo'lladi. Saudiya Arabistoni va uning hamkori Birlashgan Arab Amirliklari esa umum arab sunniylik harakati o'zlarining avloddan avlodga o'tuvchi hukmronliklariga tahdid solishidan xavotirga tushdi. Tahlilchilarning aytishicha, Xashoggi o'limi ortidan kelib chiqqan vaziyat Turkiya va Washington o'rtasidagi aloqalar yaxshilanishiga olib kelishi mumkin. Turkiyada AQSh pastori qo'lga olinishi ortidan Washington mamlakatga qarshi iqtisodiy sanksiya joriy qilganida. Erdoğan Xashoggi o'ldirilgan kun 15 saudiyalikdan iborat bir guruh Istanbulga kelganini, o'sha kuni jurnalist kiyimiga o'xshash kiyimdagi boshqa shaxs konsullikni tark etganini aytdi. Çeşitli uçaklarla 15 Suudi güvenlikçi, istihbaratçı ve adli tıpçının ülkemize geldikleri
görülüyor. Nima uchun ushbu hodisaga aloqador 15 odam qotillik uchun Istanbulda to'plandi? Biz javob izlayapmiz. Ularga kim buyruq bergan? Biz javob izlayapmiz. Qotillik ochiq-oydin bo'lib turgan paytda nima uchun bir-biriga zid bildiruvlar e'lon qilindi? Xalok bo'lgan rasman tan olingan shaxs tanasi nega haligacha topilgani yo'q dedi prezident. Bu arada turk tergovchilari konsullikka tegishli avtomobil ichida 3 chemadan, laptop hamda kiyim topganini xabar qildi. Avtomobil dushanba kuni yer osti garajida topilgan. Seshanba kuni Ar-Riyodda qirol Salmon hamda shaxsada Muhammad Xashoggining o'g'li Saloh hamda ukasi Sahalni Yamama saroyida qabul qilib, hamdardlik izhor qilgan. Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.